Ering kirib kelyaptimi, o'rningdan tur. Butun atrof, hamma joy bilishi kerak qanchalik sen uni hurmat qilishingni. Nima ishing bo'lsa ham yig'ishtir, eringga qara. Choyni qilib qo'yib, o'zingiz спальня ga kirib yotish emas, qizlar, mumkin emas bunaqa qilish. Erkakni qani pozitsiyasi? Buni eng muhimi, bilasizmi, bolalaringiz ko'ryapti, otasini qanaqa hurmat qilyapsizmi yoki yo'qmi. Erkakni roli yo'q bo'lgan uyda ayol o'zi aybdor bo'ladi. Mana shunaqa vaziyatda bolalar, o'g'illar onasi bilan ishni bitiradigan bo'ladi. Dadam, вот hurmat, ehtirom yo'q. Uni kamsitib, kamchiligini bolalarga aytib, "Adang bu ishlading, qo'ldan bir ish kelmaydida", gapiraverasizku. Mana bolalaringizga shu narsani, dadang, adang, adang. Na o'g'ilda, na qizda dadasi haqida bir ideal, dadam zo'r, dadam mana bunaqa odam degan tushuncha qolmaydi va bunga siz sababchisiz. Qo'llab quvvatlash kerak, o'shanda hammasi yaxshi bo'ladi. Shuning uchun ayollar, iltimos, eringizni rolini, o'rnini biling, hurmat qiling. O'zingizga hech qachon u haqida yomon gapirishga ruxsat bermang. Shu er bilan siz yashayapsizmi bugun, demak, bu sizning tanlovingiz va shu er shunaqaligi hozir sizga bog'liq. Katta bir natijaga erishishi ham sizga bog'liq, ertaga jamiyatda nol bo'lib yerga kirib ketishi ham sizga bog'liq.